kelasizmi, kelmasangiz bo'lmaydigan holat aka. Telefonda tushuntirishga qo'ying. Bo'ldi, xodim. Yordam bering, yordam bering, tezroq keling. Holat qo'ying. Menga yordam. Ularga joli qo'shilqonlik bana qildi-da, bansidan yandek chaqirib, bansanchiga chaqirib. Mashinadan tushirib tekshirib, aka, mashinadan tushirib. Yo'q. 7,5 ming. Ana hozir 100 ga ham kelyapti. Sevinç telefonda işe balım. İşemem telefonda. Orada o'tiring. Orqaga suyaning. Eshityapsizmi? Keling. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Siz Hayot TV kanaldasiz. Sizlar bilan bloger Hayotbek. Aziz vatandoshlar, ko'p gapirmayman, chunki kommentariyalarda ko'p o'qib bormoqdan, ko'p gapirmasdan videoni direkt bizlarga taqdim qildi. Xo'p, videoni sizlarga taqdim qilishdan oldin esa bitta narsani eslatib qo'yaman. Aynan ushbu kanal siz uchun xizmat qiladi va bir donadan like va obuna bo'lib qo'ysangiz biz albatta mamnun bo'lib qolamiz. Xo'p, bundan oldingi videoda nima bo'lgan edi? Bundan oldingi videoda agar sizlarga tushuntirib beradigan bo'lsam, bundan oldingi videoda taksi akamizga bir klient chiqadi va ushbu klientlar ayol kishi bo'ladi. Ushbu ayol kishilar 7,5 million so'm pulimni ovolding deya mutaxamchilik qilib, shantaj yo'li bilan ushbu akadan pul talab qiladi va ular telefon qilmagani faqat pajarniy bilan MCS qolgan edi. Aziz vatandoshlar, ko'p gapirmayman, sizlarga ushbu videoni davomini, ya'ni yakuniy qismini taqdim qilsam. Albatta taqdim qilishdan oldin esa yana bir narsani eslatib qo'yay. Hurmatli taksi akalarimiz, ukalarimiz, sizlar ham avtomobilingizga mana shunday kamera registratsiyasini o'rnatib oling, chunki hozirgi kunda bunday shantajyor insonlar nihoyatda ko'payib ketmoqda. Shunday shantaj yo'li bilan pul topib, oila bola chaqa baxyatganlar ham talaygina bo'lmoqda. Marhamat. O'shaning ichidan urib turib, o'shaning ichidan urgan ana shunchalik qildim. Bugün gapiramanman. Bak, senga gapirayotganimni qizimga gapiryapti. Qizimga gaplashing. Tushib gaplashing, Yo'q, tushib gaplashmayman men. Tushib gaplashmayman. Meni mashinam. Yo'q, tushib gaplashmayman. Seni mashinang bo'lsa, men 7,5 ming pulni shilvaganing uchun men sizlar bilan mana oxirigacha boraman. Bo'ldi. Bildingmi? Men ham 7,5 ming pulni kreditga olganman. Mayli, xo'p. Ayollik sha'ni qadr qimmati mana qilganing uchun. Ko'ramiz, kim sha'ni qadr qimmati. Nima ko'ramiz. Nojihat. Asal qizim men. Assalomu alaykum. Anaqa tez kurri jo'natib yuboring. Yuqori Chirchiq tumaniga Zaifga berilgandagi. Zaifga berilgan, lekin hali kelmadi. Yuqori anaqa internasional больницасida. Internasional Sultonvarohat mahallasi. 94lik 518 1478 kilometrda ishlatilgan. Zapravkani oldida. Zapravkani oldida. Mashinada mazasi yo'q. Hozir guvohlarimiz bor. Chaqirayotgan paytimizda. Xo'p. Seni o'pi emasman, senga gapirayotganim yo'q. Menga umuman gapirma. Mashinadan Umuman gapir. Yo'q, men seni mashinangdan men 7,5 ming pulimni qaytarib bersang, keyin tushaman. Bildingmi? Ha, siz meni vaqtim o'tgan. Sen meni vaqtim bo'lganing uchun men sizga jo'da javob beraman. Nimaga men qaytarib berishim kerak? Men necha kilometrdan kelyapman. Men olganim yo'q uni. Baqirma menga. Menga baqirma. Menga baqirma. Gaplashma, qizim bilan gaplashma. Gapiryapman, gapiryapman. Senga gapirayotgan yo'q, menga gapiryapti. Gapirma meni qizimga. Tushing mashinadan. Tushmayman men. Tushing. Tushmayman. 102 kelsin, ko'rsin ahvolni. Tushmayman men.
Yo'q, ajidaniya berdik-ku, o'tirganimizda Kelganimdan keyin nima beraman? Ajidaniya berib, o'tirganimizdan keyin ham o'sha 71 raqamiga Nima? telefon qo'yib gapirma, Sevin. Gapirma. Gapirma. Yo'q, gapirma. Gapirma mana. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu Aka, hormang. Olib chiqib chiqdim ana, ichki ishlardanman aka. Olat, yordamga kelinglar, iltimos. Tezroq kelinglar. Nima bu? Iltimos, menga tegajog'lik qo'ydi bu odam. Aka, iltimos Keling, iltimos deyaptim, keling. Men Gulnat va Dilfuzaman, keling iltimos. Tuman Mashinasini qulab olib chiqazmoqda mashinasidan. qanaqadir больницасida. Iltimos, Yonida Yuqori Chirchiq tuman markaziy kasalxonasi ro'parasida. sariq zapravkani oldiman aka. Iltimos, sizdan yordam bering. Men Gulnat va Dilfuzaman, yordam bering. Bo'ldi, baqirmang. Yordam bering, taniysiz-ku meni. Yordam bering fuqaroyizga. Baqirmay, opa, yo'lga. Axir siz ko'rmayapsiz nima qilayotganini buni. Aka, nima bo'pti o'zi? Aka, keling. Yordam bering, iltimos. Gal, telefon tushuntirib bo'lmaydi aka. Iltimos, tezlashing aka. Astagfirullah. Tezroq kelinglar. Men necha min 10 minut deyarli bir 3 minut turma oldim, zaifga berdim. Kelinglar, mazam bo'lmayapti axir. Ha, shu nomerdan berganman. Nima bo'lgan opa? Bitta bola bansadan mazam bo'lmay chiqib, bansadan zakaz ursam, Yandex'da bansan tashqarisida turib, mashinasini quflab olib, ichkaridan naq qilib, meni tegajog'lik qilib battar mazamni qochirdi. O'zi bansada kapelnisa olib, yosh bolam uyda bo'lgani uchun Yandex'da uyga bormoqchi edim men. Qachon keladi? Qachon? Bu bola meni yana battar mazamni qochirish uchunmi haqorat qilib? Assalomu alaykum. 102 ga qilib oldimmi? Men o'lganimdan keyin kelgan nima foydasi bor? Aka, mana nima tuman markaziy shifoxonasi, Yuqori Chirchiq. Yonida sariq zapravka bor. O'sha xodim jo'natasizmi, o'zingiz kelasizmi? Kelmasangiz bo'lmaydigan holat aka. Telefonda tushuntirishga qo'ymaydi. Bo'ldi, xodim. Yordam bering, yordam bering, tezroq keling. Holat bo'lyapti. Alo, assalomu alaykum. Tezroq yordamga keling, iltimos. O'rtacha chiqdimani. Nima deysiz? Hatta ko'changizni adresiz aytmaysizmi? Yangi bozor bormi? Yangi bozor markaziy kasalxonasi bormi? Interbansiyasi bormi? Shahri. Ana shuni to'g'risidagi zapravka bormi? O'sha mashinani ichida o'tiribman. Turibmi? Ha. Yangiobod MFY 561. Yangiobod MFY. Yangiobod MFY. Mana. Yandex zakaz qiluvdim. Yandex mazam kapelnisaning tagida yotib, uyga yosh bolam bo'lganligi uchun Yandex zakaz qilsam, Yandexdagi bola mashinasini ichidan qulab qo'yib, bizga tegajog'lik qilib, ortiq gap gapirib, haqoratlab, shilqimlik qilib, balog'at qizim ikkalamizga, 21 yoshli qizim ikkalamizga izdivatsiya qilib, bilmayman aka. plastikdan pul yechib yotibdi. Plastigim ulanganda Yandexga axir. Ha? Bor, tez o'zim xodim. 2 kun ish kerak-ku, ularni o'ta beramiz bo'ldilar. Ha, Yandexdan aka. Baraka topkur, menga shilqimlik qilyapti mashinasining ichida deyapti. Hop, 102 kun ish kerak, unaqa narsa. 102 qilmay nima qilyaptim men? Skoriyaga chaqirgansiz. Skoriya ham chaqirdim axir mazam bo'lmagani uchun. Qani siz? Tezroq keling aka, jinni bo'lib qolaman. Telefon qo'yolmadi ko'changizni. Ko'cha emas, markaziy kasalxonasi ro'parasida mashinalar ichida deyapman sizga. Nima deysiz? Baqirmang. Nima qilay? Menga tegajog'lik qilib mazamni battar qochirguncha indamay turaymi? Menga qarang, siz sog'lig'imni birinchi navbatda naq qiling, baraka topkur. 102 ham chaqirdim, 103 ham chaqiryaptim. Nima qilay? Men Afg'oniston fuqarosiday muomala qilmayman menga bunaqa qilib. Adres aytilgan Sulton Ravot mahallasida joylashgan tuman markaziy kasalxonasi ro'parasi deb turibman.
kelasiz? Nima suv katta bo'ladimi? Kimman tezroq kela qoling. Telefon qil 93lik 600 15 65. Oltuz 15 65. Nima qulog'ing eshitmayapsan bola? Ha? Nima begina erkak gapini eshitadi-da, meni gapimni eshitmayapti. Menga ko'rsatish keragi yo'q bolam. Kelayotgan skoriga tushuntir qattaligimizni. Assalomu alaykum. Qaysi mashinaligimizni ayt. Qaysi Cobalt mashinasidanmiz? Cobalt. Mana skori qidiryapti mana. Mana. Tushsanchi mana. Mana choyim bor. O'zi Bo'ldim, ketaveraymi? menga yo'qdan. Pulatiga joliqib shilqimlik bana qildi-da, bansidan yandek chaqirib, bansanchiga chaqirib. Mashinadan tushirib tekshirdi, yakka mashinadan tushirib. Yo'q, 102 bularni ozga yozib olish kerak. Siz 102 ga xabar qiling nomeri bilan, iltimos sizdan. Ajdana berib, plastikdan pul shilib yotibdi hozir mana. 7,5 million. Ana hozir 102 ga kelyapti. Sıkılsan tilim bilan ayağıma atkaz berasa, boshimda kista bor. Sudrabga berish boshlayapti o'sha. Sevinch telefonda ishlab olam. Ishlamami telefonda? To'g'ri o'tiring unda. Orqaga suyaning. Eshityapsizmi? Unda orqaga suyaning. Aka keling. Gel. Ha, o'zingiz keling. Ona qo'y. Ona qo'y. Yandek nima qildik? Men bular bormayman desa, mayli admin qiling dedi. 8 ming urib qoldi bular. Keyin oborib tashlay urib qoldingiz mana. Dedi, men admin qilib bo'ldim, men obormayman deb har xil gaplarni aytib. O'tiring oldiga aka. Assalomu alaykum hammaga, hormanglar tuzumsizlar, charchab qolmayapsizlarmi? Hammani o'ylantirayotgan savol.
Oxiri nima bo'ldi? Ish yopti quvordingmi, qo'rqdingmi? Bir nimalar deyotganlar uchun mana men sizlarga hozir inspektor bilan bo'lgan suhbatni qo'yib beraman. Ya'ni profilaktika inspektori bilan men bugun gaplashdim. Ularning gaplarini mana men sizlarga hozir videoda qo'yib beraman. Eshitasizlar. Nima bo'ldi, nima qo'ydi, qachon nima bo'lishini. Assalomu alaykum Jovlon aka. Hormat, sizning aka sog'ligingiz yaxshimi? Uzr, bezovta qildim. Menga siz nomeringizni berishdi. Hozir men Rodiga telefon qilib bog'landim. Men 19-da ariza qoldirganman kechasi. Taksichi bo'laman aka, agar bilsangiz, arizangizni ko'rayotgan ekansiz. Rahmat, Xudoga shukr. Qanaqasiz o'zingiz aka, charchamayapsizmi? Rahmat, Xudoga shukr. Qilaman deb turdim sizga. Material tergovdan oldim men. Tergov bo'limiga kirib chiqadi, o'zim ko'rsatmagan. Aha. Shundan oldim, endi telefon qilaman deb turdim sizga. Joningiz sog' bo'lsin aka. Nima bo'ldi masala aka? Masala men sizga hozir bir 2-3 kunda telefon qilib qolaman, sudga chiqadigan material bo'ladimi, ko'ramiz. 2-3 kunda sudga chiqadi, xudo xolasa. Men sal tobi yo'q, bundoq degandek qilyapsan, raisi bilan gaplashsam, bunaqa hali bog'lanmadim to'g'ri. Uyga borsam yo'q. Menga nisbatan hech qanaqa e'tirozlar bo'lmayaptimi aka? Endi ko'ramiz hozir. Men aytdim sizga tergov bo'limidan yozma ko'rsatma bilan oldim materialni. Aha. Endi maslahallashamiz, ko'ramiz. Tergov nima uchun o'shanga qarab ish qilamiz. Просто jimjit bo'lib ketganiga o'zim xotirab telefon qildim aka. Mana bu bola olgan ekansiz ko'rsatmalarni. Ha, shunaqa uchastkovoy oluvdi, men tanimayman. Chiqardim, sizga telefon qilaman. Bo'ldi, Jovlon aka, salomat bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat kattakon sizga. Ko'rdinglar mana holatni. Xudo xolasa 2-3 kunda sudga chiqadigan bo'lib turibdi ishimizda nasib. Assalomu alaykum hammaga. Sizlar sog'ligingiz yaxshimi? Charchab qolmayapsizlarmi? Ko'pchilik yozishyapti. Qani videoni qolgani, oxiri nima bo'ldi? Tugab qoldi, yana qiz joyida bir nimalar deb. O'sha mendagi bo'lgan holatlarni bori shu. Yog'i zapislarim ichki ishlar xodimlari bilan bo'lgan kun men uni qo'ymayman to'y. Hali hech kim chaqirgani yo'q, hech narsa bo'lgani yo'q. Sudni kutyapman men ham. Hech kim aloqaga chiqqani yo'q hozirgacha menga. Men kutyapman bu narsani. 3-4 kun oldin aloqaga chiqishdi kechqurun. Nima bo'ldi, nima qo'ydi, bo'ldi. Siyo telefonni o'chirishdi, bolalar aloqaga chiqadi deb. Haligacha mahkummi bor. Bu oxiridan nima bo'lishi, nima qolishi. Xullas, hamma aytayapti menga. Oxirigacha boring. Jazosini olsin deb aytyapsizlar hammanglar. Endi bu yerda kimga qanaqa jazo berilishini men aniq bilmayman. Sizlarga ishongan holatda men ham oxirigacha boraman ham. Oxirida sud qanaqa qaror qabul qilishini hech kim bilmaydi hali. Hech kimga aniq emas bu. To'g'ri, videoda men haqman. Endi u yerda qanaqadir prinsipli ishga tushib ketish ehtimoli bor, bilmayman men ham. Borganda aniq bo'ladi, xudo xolasa. Sudga chaqiruv bo'lib qolishi bilan men sizlarga aniq xabarni beraman, nasib bo'lsa. Qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman xullas. Bugungi videolarimiz shulardan iborat edi. O'ylaymanki, videoyimizga like bosdingiz va kanalimizga obuna bo'ldingiz. Albatta obuna bo'lganlardan va like bosganlardan Alloh o'zi rozi bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.